O'zimizda shkala bahoyimiz bor. Necha baho berasiz? 5 baho beraman. 5 baho berasiz. Mana xudo xolasa pomidorimizni ichini ko'rsanglar bo'ladi. Mana kameralarimiz 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta kameradan iborat pomidorimiz. Pomidor juda ham go'shli, sifati juda ham zo'r. 6 qirrali tikka kiprik. Bu уже bozorda как ming so'm qimmat degani. Menga yoqayotgan tomoni pomidorda ahamiyat bersangiz standartli. Yirigan bo'lib ketmagan, o'zini holatda 200 gram atrofida. Yana bitta narsani eslatib o'tamiz. Pomidorda eng chet qatorida, eng oxirgi qatorida turibdi. Bu degani suv ham tushadigan qator, zaxlama tushadigan qatorda ham hech qanaqa bargdan oziqa yemagan holatda ham kasallanmagan pomidor. Buni aytib o'tishimiz kerak. Bu ham juda muhim masalalardan biri. Assalomu alaykum hurmatli fermerlarimiz, dehqonlarimiz, chorvadorlarimiz. Mana 2024-yil 26-iyul kuni Mavlonov viloyati Bekobod tumanida Mavlonov qishlog'idamiz. Bu qishloqda hozir birinchi obrazetsimizni ko'rsatdik. Bu ikkinchi obrazetsimiz. Biz ikkita obrazets bergan edik. O'sha ikkinchi obrazetsimizni holat bilan ham qisqacha tanishib chiqqanmiz. Xuddi birinchi obrazetsimizdagi buni ham aytib o'tganimizdek, mana batvalar juda ham qalin, zo'r. Kist 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ta kist. Ravnomerno hosil solgan 220 dan 250 grammgacha. Bu yerda уже kistda orasi yana ham yaqinroq kelyapti. 22-21 santimetr atrofida kistlarning orasi kelyapti. Buni aytib o'tganimizdek, dehqon akamiz bu pomidorda ham hech qanaqa bargdan hech qanaqa ishlov bermaganlar. Bunda ham faqat tegidan oziqa yegan, bargdan hech qanaqa kasallikligi ishlov berilmagan. Aytib o'tganimizdek, bu gibridimiz ham 12 xil, bunisi 12 xil kasalligiga emlangan. 12 xil kasalligiga emlanganda birinchi bo'lib turib, bunda ham TVI kasalligiga emlangan. Bu juda ham dunyo bo'yicha katta tarqalgan kasallik. O'shanga ham emlangan pomidorimiz. Bu pomidorimizda ham mana sifat juda ham zo'r, sifat juda ham go'zal. Mana o'zlarini ko'radigan bo'lsak, pomidorni mana bundoq qilib ko'taradigan bo'lsak, mana pomidorni ko'tarsak, mana holatlarini ko'rsanglar bo'ladi. 220-250 grammgacha massiviy bir chiroyli darajada pomidor ushlayapti. Mana bitta pomidorlarni uzib ko'ramiz. Fayzulloh, pichog'imiz qani edi? Bitta hozir bu pomidorimizni ham bitta kesib ko'rsatamiz, ichki holatini ham ko'rsatamiz. Mana bismillah. İchki holatini ham bitta ko'rsak, xudo xolasa pomidorimiz ichini ko'rsanglar bo'ladi. Mana kameralarimiz 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta kameradan iborat pomidorimiz. Pomidor juda ham go'shli, sifati juda ham zo'r. Bozorgirligi, Fayzulloh, o'zingiz nima deb ta'rif berasiz buni bozorgirligiga? Bozorgirligiga keladigan bo'lsak, bizani aslovni pomidorda nima rol o'ynaydi? Kiprik. Kiprikka ahamiyat beradigan bo'lsak, uzun 5-6 qirrali tikka kiprik. Bu уже bozorda как ming so'm qimmat degani. Menga yoqayotgan tomoni pomidorda ahamiyat bersangiz standartli. Yirigan bo'lib ketmagan, o'zini holatda 200-250 gram atrofida. 6 tagacha kistgacha bir xil ko'tarib kelyapti. Mana ahamiyat va tepani hozir ko'rsata olmayapmiz. Juda ko'p pomidorlarda tepa kis issiq paytda ekilganda tushib ketadi. Bunda u holat ham yo'q. Hammasi kasallik toza. Yana bitta narsa, ko'p pomidorga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, batvasi buniki juda qalin. Hech qanaqangi bir bitta yana bitta qo'shimchani qo'shib o'tib ketaylik-da, Fazilloh qarang. Mana shu bittadan ikkita chiqargan ekanlar. Ikkita chiqarganlarida ham ikkitasi ham mana ikkitaga ham bir xil standartda yetib beryapti. Ikkitani ham mana ko'radigan bo'lsak, hosili bir xil standartda ketyapti. Bu yoqda 5 kist, bu yoqda 4 kistdan mana juda ham zo'r, juda ham standart holatda hosil kelyapti. Hali ham bu dehqonimiz bu etishlari bo'yicha bunga qarov bo'lmagan. Agar bunga maksimalni yaxshi qaraladigan bo'lsa, menimcha natija juda a'lo. Juda ham a'lo darajada bo'ladi. Bu yoq zonalarda mana o'zingiz bilan eshitganimizdek, Fayzulloh bu yoqda Gollandiyaning firmalarini bir nechta taniqli pomidorlari ekilar ekan. Lekin biz dehqon akamizning o'zlarini suhbatini olganimizda ham dehqon akamiz bizga aytayotdilarki, bu pomidor anchasidan o'tib ketdi, ustun bo'lib o'tdi deyaptilar. Keyin mana qoshni ham qaraydigan bo'lsak, qosh ham где-то mana bu yerda 16-17 santimetr. Qoshni o'zini uzunligini ham qarang, ahamiyatga juda ega ekan. Qoshni o'zi ham baquvvat ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi dehqon akamiz o'zlarini ham chaqirib, bunga ham bitta kichkinagina ta'rif bersalar bo'ladi. Buni ham ta'rifini olsak. Mana dehqon akamizning o'zlari bilan ham qisqacha bu pomidor bo'yicha ham ma'lumot olamiz.
bu pomidor bo'yicha ham bizga qisqacha ma'lumot bersinlar. Yana bitta narsani eslatib o'tamiz. Pomidorda eng chet qatorida, eng oxirgi qatorida turibdi. Bu degani suv ham tushadigan qator, zaxlama tushadigan qatorda ham hech qanaqa bargdan oziqa yemagan holatda ham kasallanmagan pomidor. Buni aytib o'tishimiz kerak. Bu ham juda muhim masalalardan biri-da. Chekkada. Yomg'ir, suv, qor. Hamma zaxli shotdan tushadi, hamma kasallik birinchi qatorga kelib to'xtaydi-da. Birinchi qatorda to'xtaydi. Dehqon aka, bu pomidor bo'yicha ham o'zingiz bir qisqacha ta'rif bering endi. Bu pomidor ham chiroyli, bozorbop. Buni ham ekkan kuningiz bir xil. Bir xil 5-yanvarda urug', 4-marta ekilgan, ishlov haligisi qilingan. Faqat shu ikki oziqa bilan qoldi. Barglarga hech qanday ikki marta tegidan oziqa berdingiz, bargdan bunga ham hech qanaqa ximikat bermadingiz. Narsa berilgan. Ximikat bermadingiz. O'zi shunday bo'ldi. O'z holatida. Holatida. Qoyil. Dehqon aka, bu pomidorimizga biz aytamizki, o'zimizda shkala bahoyimiz bor. Necha baho berasiz? 5 baho beramiz. 5 baho berasiz. Mana hurmatli dehqon akamizning o'zidan, dehqonlarimiz dehqon akamiz o'zidan eshityapmizki, bu pomidorimizga 5 baho qo'ydilar. Inshaalloh bu переход paytga ekilgan pomidor, to'g'rimi? Bu переходga ekansiz. Xudo xolasa bu o'sha vaqtga juda ham o'zini zo'r ko'rsata biladigan pomidor ekan. Dehqon aka, sizga ishingizga Alloh baraka bersin, Alloh xayrli qilsin. Xudo xolasa siz bilan bundan keyin ham juda ham katta ishlarni amalga oshiramiz. Keyingi yilda sizga katta ob'yomda berib turib, hammasini syomkasida kelib siz bilan birga xursandchilikda Xudo xolasa syomkasini qilamiz. Inshaalloh bizani yuzimizni yorug' qiladigan darajada hosillarimiz bo'laversin. Sizlarning xursandchiliginglar bu bizning xursandchiligimiz. Xudo xolasa bu yildan keyin ham katta ishlarni birgalikda olib boramiz. Genetic Greenland Seeds ikkalasi sizlar bilan birga zo'r.